Ana hammamizga Alloh kifoya qilsin. Masalan, oshoqqa kimga oshoradi? Bu esdan chiqib ketdi u qiz bola yuqori. Nasr ochsiz ochiling. Choqaga ham yaxshi ko'rmaysizmi? Derdim o'sha payt. Yaxshi ko'raman deb shunaqa. Isbotlab berganimdan keyin o'zi ketdi. Shahboz yaxshi ko'rishim bilan. Shahboz qaysi Shahboz? O'sha Vans. Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Kamina Hamrakulov Mirolam. Siz Uzbom TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Aziz obunachilar, bugungi Uzbom TV kanalining mehmoni Shoqqi Vines janoblari turibdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Internetni portlatib, yaqindagina to'yingizni o'tkazdingiz. Juda ham bir baxtli oilalardan bo'ldi. To'yingizni ko'rib, bir fayzli to'y bo'ldi. Ikkita joyda. Rahmat. Qashqadaryoda va Qo'qon shahrida. Şu haqida ikkiga ora-chirada hozir mishmishlar tarqalyapti. Siz nima to'yingizdan keyin shunga biz sirasi sizga telefonga chiqdik. Suhbat qurmasak bo'lmasdi va obunachilarim hozirgi kunda Shoqqi Vinesda yomon ko'radigan insonlar shunday bir agar inson bo'lsa, agar bizni tomoshabinlar bo'lsa, bu videorolikda choy damlatib bemalol o'tirib oxirigacha ko'rasiz. Men sizga 100% kafolat beraman. Fikringiz 99% o'zgaradi. Agar o'zgarmasa, Mirolim atimni mur olim qo'yaman. Tayyormisizlar? Qani unda biz boshladik. Ha, hozirgi kunda uylanganingizdan keyin nimalar bilan bandsiz? Hozirgi kunda o'zimda bizneslarim bor, ya'ni ishlab chiqarish qilganmiz Qo'qonda. Nima ishlab chiqarish? Ishlab pastel. Pastel ishlab chiqarish. Sezon tanlamayotgan narsa. Xo'p, asosiy ishlab chiqarishga qaratyapman. Instagram 2-chi darajali bo'lib qolgan. Hozirgi kundagi ijodingiz 2-chi daraja, birinchisi biznes. Ha. Aytmoqchisizki, yillar o'tib bu narsani yig'ishtirib, biznesga o'tib ketaman. Albatta. Hozirgi kunda o'sha biznesingizni Instagram tarmoqda aylantiryapsizmi? Reklama qilib. Storieslarga qo'yib turaman. O'zi masalan 2018 yildan beri ijod qilasiz. Shunaqa. Eng siz uchun omadli yil qaysi yil bo'ldi? Karantin. Karantin. Karantin pet portladi. Nima sabab bo'lgan karantinda masalan? Именно bitta videomi yo bo'lmasa gifmi? Laziza bilan qilgan har birta videom zo'r yegan. Vayn. Ha. Vayn sifatu endi nima desam bo'ladi? PR da. Masalan, gul oboraman, otib yuboradi. Uzuk beraman, otib yuboradi. Mana shunaqa gul beraman. Uylanaman degan mavzu. Uylanaman, sovchi qo'yganman, mana shunaqa hammasi show bo'lgan, zo'r portlagan. Hozirgacha gapiradi-da. Nimaga Lazizaga uylanmadingiz? Shunaqa, shunaqa. O'sha savol mana Lahizza yo'mansam yana ko'plab qizlar orasida vayn olib yurdingiz, lekin oxirgi to'yingizda men o'sha birorta bir qizga uylanasiz deb yurgan edim. Nafaqat men, meni atrofimdagi tanishlarim ham, obunachilaringiz ham, lekin hozirgi kundagi ayolingiz bu Instagram tarmog'iga, YouTube tarmog'iga, nafaqat bu show biznes olamiga mutlaq to'g'ri kelmaydi. Bu yo'q edi. Aloqasi yo'q. Juda ko'pchilik o'zimga ham aytishdi, nima ish qiladi, nima bilan shug'ullanadi, yoshi nechida, biz bilmagan holda. Hammaga o'sha bitta gap, turmush o'rtog'im umuman san'atga aloqasi yo'q. Shu o'zingiz tanladingizmi yoki uydagilarmi? Yo'q, ko'z ostimga olib qo'ydim, sevishib biroq desa ham bo'ladi. O'zingiz yaxshi ko'rib, sovchi jo'natdingiz. Bu haqida sizning komandangiz bilarmi? Ko'zingiz ostiga olib qo'ygan. Yo'q, misol uchun xo'p, yurak jiz etsa, o'sha narsani bosish kerak-ku, i buni kimgadir aytish shart emas. Juda tez bo'ldimi bu? Juda tez emas. To'y tezlashib ketganligining sababi o'rtoqlarim orqama ketib uylanib ketdi. Tinimsiz to'ylarda bo'ldim. Undan keyin o'sha uydagilar bilan maslahatlashganda, dekabrga to'y qilmoqchi edik. Mening bitta opam bor. Xullas, non sindirib kelgandan keyin dekabrda bo'layotgan bo'ldi to'y. Dekabrda bo'layotgan bo'lsa, opam xullas ko'payishadi. Mana shu 1-2 kunda ichida ko'payishadi. Ko'payishgandan keyin chillali bo'ladi, yosh chaqaloqli bo'ladi. Bitta opam to'yimga bora olmas edi. Shuning hisobiga opam ko'payishmasdan oldin o'tkazdirib yuboraylik deb tezlashib ketdi. To'yda tezlashdi. Bitta opam uchun tezlashib ketdi. Nima uchun Qo'qonda katta to'y bo'lmadi? Qashqadaryoda adashmasam, nimaga u yerda bo'ldi? Xo'p, bizda vodiyda din kuchli. Buni o'zingizdan bilasiz. Xo'p, biz mamlaqa qilib yurganimiz bilan bizning qarindoshlarimiz gap unda emas. Vodiyda, hamma yerda din kuchli. Har bir insonda dunyo qarashi. Bizda islomiy to'y bo'ldi-da.
O'qadi. İlmiy suhbat. İlmiy suhbat. Amro ma'rif. Shunaqa shunaqa akajon. Qo'qonda shunday to'y bo'ldi. Qarshida katta to'y bo'ldi. Konsert berdi. Konsert. Sani bloggerlarni ko'rdik, ya'ni qo'shiqchilar, TikTokerlar bordi. Aktrisalar. Hozir kundagi o'sha Shokuz ham borib, dastur chiqarib YouTube tarmog'iga qo'ydi. I undan keyin bir video chiqdi uning kanalida. Kecha ko'zimiz tushib qoldi. Uje ves internet tarmog'ida gap-so'zlarga sabab bo'ldi. Nimagaki siz o'sha Lobar ismli qizga uylanmadingiz? Nimaga u qizni tashab ketdingiz? Birinchi savol. U qiz hozir qiynalyapti ekan. Sizsiz. Yo nimaga? Har bandani rizqini beruvchi Alloh. Ha. Biz unga bo'lgan sababchi bo'lgan ishlarni qilamiz xolos. Ya'ni qop qorong'ida baland tog'da ustida yurgan mitti chumolni ham rizqini beruvchi Alloh. Ya'ni u bilan ajralib ketishimizga sabab qisqa qilib tushuntirayotgan bo'lsam xiyonat bo'lgan. Siz taraflama, o taraflama. O taraflama. Men shunaqa insonmanki, kimdir meni oldimda bo'lsa, dilini og'ritmaslik uchun, ko'nglini olish uchun qo'limdan kelayotgan hamma ishni qilayotgan insonmanki, meni yaqinimdagilar biladi. Prosta videolarda unaqa bo'lganimiz bilan hayotda umuman boshqacha insonmiz. Instagramda kak show uyushtirib berishimiz mumkin, lekin hayotda umuman teskarisi emas. Xiyonatni u qisqagan. Qanday dokazat qila olasiz? Hozir u qiz ham chiqib turib aytishi mumkin, masalan, Shoqqa menga xiyonat qilgan deb. Endi dedek bo'lgandan ko'ra siz oddiy bir fakt keltirib qo'ying, hajabi shunday bormi, bo'lganmi shu narsa? Biror tasman ishlab olganmisiz? Faktlar bor, yozishgan, mana shunaqa narsalar bo'lgan, ko'rishgan. Shu sababli tashab ketdingiz. Qachon ajrashdinglar? Yo'q, tashab ketmadim. Xullas, ayblarini isbotlab berganimdan keyin o'zi ketdi. Aytdi-yu, men tashab ketdim dedi-yu intervyuda ham. Men tashab ketdim dedi. O'z Lobar sizni tashab ketgandan keyin nimaga orqangizdan mana masalan siz yaqinda turmush qurdingiz, orqangizdan orqa-qaron yomon gaplar gapiring. Yo, o'zim ham shunga hayronman-da, qarang. Sevmaganman deyapti, uni yoqtirmayman deyapti, u qishloqqa deyapti, yana nima deyapti? Uni pul uchun yurganman deyapti. Bo'ldi, o'tgan ish o'tib ketdi, bo'ldi. Yopiqli qozon yopiqligicha qolgani yaxshi. Nima qiladi bunaqa intervyu berib? Nima xohlayotganligini o'zi bilmayapti-da. Intervyuni aqli bor odam ko'rsa, uji tushunib yetadi. Nima xohlayotganligini qizni o'zi bilmayapti. Prosta jahl ustida gapirib yorgan, endi hammamizga Alloh kifoya qilsin. Hozir shu intervyu davomida meni otamga qo'pol muomalada bo'lgan degan so'zi bor. Siz rostdan ham o'sha Lobarda otasiga qandaydir qo'pol muomalada bo'lganmisiz? Voqelik mana bunday bo'lgan. Xullas men har bitta video uchun, har bitta reklama uchun Lobar yoqimtoyga pul berilgan. Pul berilgan. Hammasiga pul berilgan. Ya'ni qo'lida turgan o'sha iPhone 12 ni ham 1300 gami, 1400 gami o'sha kamanda bo'lib ishlab yurgan paytimiz olgan. Xo'p. Xo'p, dadasi telefon qilyapti-da, qizimni syomkalarini o'chirib yubor deyapti. Assalomu alaykum, amaki yaxshimisiz, suyimsiz, charchamayapsizmi? Bizda mana qanday narsa bo'lgan. Kelishuvdagi o'r bo'lgan, har bitta syomkaga pul berilgan. Endi qarang, u syomkalarni xohlasam o'chirib yuborish huquqiga egaman. Xohlasam qaytadan qo'yish huquqiga egaman. Shunday ekan, siz hozir noto'g'ri nima qilyapsiz, amaki? Qizingizni o'zi biladi, yaxshilab tushuntirsalar, sizga iltimos edim. Desam, sen kimsan, yetimcha, xolos yo'q qilib yuboraman degan gaplar. Yetimcha degan so'z ham. Shunaqa dedim. Yo'q qilib yuboraman seni dedi. Amaki, unaqa gap gapirmang-da, keling, ko'rishib hal qilaylik shuni dedim. Ishonganingiz bilan keling, ko'rishib yuzma-yuz o'tirib gaplashamiz dedim. Rozi bo'lmadi. Keyin bu Lobar aytganki, dadamga ishonganing bilan kelgin deb aytgan deganda intervyuda. Ha. U mazmuni uzun ko'tarilsa, mana shunaqa narsa bo'lgan. O'zimni o'zim telefon qilib, ishonganing bilan kel, unaq-bunaqa demaganmanda, bunaqa dikkon darajada ham inson emasman-da. Ko'rishganmisizlar? Otasi bilan? Yo'q, yo'q. Birovni dilini og'ritishdan yomon narsa yo'q, dilozor bo'lmaylik hech qachon. Sizni ota-onasi tanirkan. Siz ota-onasi bilardi ekan. Masalan, ayasi tanidi. Sizni masalan har bir ota-onani agar qizi birorta bilan sirchasa qilsa, siz bilan suhbat ko'rishadi. Bo'lganmi shunday narsa chaqirib, tam. Onasi misol uchun uyimizga kelib davolanib ketgan, yotib lichenlar olib ketgan misol uchun. Xo'p, uylanayotganingizda biror bir reaksiya bo'ldimi ota-onasidan nimaga meni qizim? Yo'q, keyin uni gaplashmay qo'yganmizda biz. Lobarni ayblari tufayli endi uni yomonlashdi keragi yo'q. U ham balki mendan topmagan mehrni boshqalardan topgandir. Ozmi ko'pmi birga ijod qildik, birga 1-2 so'm pul topdik. Qozonimiz qaynadi. Yaxshigina misol uchun ko'tarildik. U o'zini yo'lidan yurib ketdi, men o'zimni yo'limdan yurib ketdim. Biroz o'tgan ishlarda qo'zg'ayapti. Bu noto'g'ri, chunki misol uchun ochaman desa kartalar juda ko'p. Faqat biz shunday inson bo'laylikki, birovni aybini yopib ketgan inson bo'laylikda. Hozir misol uchun gapiraman desam gap juda ko'p. Faqat Alloh uchun sabr qilyapman aka, ishoning, hozir to'lib turibdi-da. To'lib turibdi.
Allah için inanıyorum ki, intervüde ettirken ki o beni de yaptı, Buxoroda taşıp gitken de yaptı da. Çölde, Sahra'da. Yok, Xorazm'da çölde taşıp gitken, Buxoroda mekmanı taşıp gitken de yaptı. Taşlap gitmiş kanaka bugün. Biz bitten maşinam yok idi, maşina yaklaşıp barıp, mekmanlar bırakıp, aylanıp, kullas, Allah'a kıyım keçi. Hemen narsa böyle yaptı da, rast xut böyle yaptı da, irtansı günü, irtalıptan siyonka kılış gereği bugün. Şok Pierre Kralı degan qo'shiqda bu Shoqqo Vines u Pierre Kralı da tabassumi lo'ch klon emas oddiy bola bu Shoqqo Vines degan ikki qator joyni lobar etib berish kerak bo'lganda imini shuning uchun borganmiz lobar imini shuning uchun olib borilgan juda ko'p rasxod qilingan lobarni o'zi ham biladi plastikimda misol uchun 50 million 60 million aylansa misol uchun 3000 dollar yechilayotgan bo'lsa 1.5 million dollar kamandaga tarqatganman berganmiz 100% lobar misol uchun 500 600 dollar pul topgan oyiga eng kami 400 dollar pul topgan keyin ertasi kuni ertalabdan siyonkaga chiqishimiz kerak bo'lgan lobar tur deb uyg'otdiyapman. Lobarni bitta odati bor, ish tushgan odamni kirchi yalintiradi, o'zini shunaqa oladi, shunaqa erkalanadi. U erkalanayotgan joyi bas deydi-da, chunki operatorlar gaplashilgan, lokatsiyalar gaplashilgan, mashinalar gaplashilgan, turi faqat ijod qilish kerak. Tembir ikkita klipda olishimiz kerak. Xullas shuna qaysarlik qilgan, men tushmayman siyonkaga degan. Maşina oyoq tirab turgan. Bu tunda o'zing bilasan deganman, narsalarimdan mehmonxonadan chiqib, faqat siyonka qilganmiz. Men ham unga telefon qilmaganman, u ham menga telefon qilmagan. Bizda ma'lum qodat bor edi. Urushib qolsak, u ham telefon qilmas edi, men ham telefon qilmas edim. Oradan vaqtlar o'tib, yana qaytib kelardi-da. Pul qolmasa qaytib kelardi. Mashina qayda? Rostdan siz bilan pul uchun yurganini bilasizmi? O'zi aytdi-ku video. Yo, endi-da, o'z bilgansiz. Prosta bilib yurardim, atrofimdagilar aytardi, ishonmas edim-da. Uju muhabbat bor edi. Sevganman, sevmaganman biz. Lekin hozir Allohga shukr qilaman. Turmush o'rtog'im bo'lmaganiga. Nima uchun? Chunki o'zi aytibdi-yu, pul uchun yurganman uni deyapdi-yu. Qarang. Hozir shu intervyudan keyin daje onezam aytsa kerak. Tam yaxshi ham kelin qilmaganimiz deb. Yi shu ona haqida ham. Opamlar aytdi. Ha, opiz. Asl yuzini ochdi. Deb aytdi. Xullas ona haqida mamnuqa bo'lgan. Onas haqida bular Shoqqo Vines o'zini onasini o'ldiga chiqarib yuradi degan gap tarqatib yurgan. Endi voqelik bunday bo'lganda aka, biz dadamizni qulida o'sganmiz. Dadam bilan ayam ajrashib ketgan bo'lgan. Keyin xullas dadam ham aytardi, onang o'lgan deyardi. Buvimlar ham, ammamlar ham, xolamlar ham xullas hammaligi bizning miyamizga yoshligimizdan onang o'lgan, seni onang yo'q deb tushuntirishgan. Vaqtlar o'tdi, Alloh rahmat qilsin, dadam o'tdi. O'sha ota-onasi qoldi. Andijonda to'yxonada fotograflik qildim. Keyin karantin boshlandi, blogerlikka kuch berdim. Andijonda ham o'sha videolar olib yurardim. Shu kunlar atrofida bo'layotgan narsani aytasiz. Shu 1-2 yil oldingi. Ha, shunaqa narsa bo'lyapti. Keyin dadam 2013-yil o'lib o'tib ketishgan olamdan. Keyin xullas Alloh omad berdi. 1-2 so'mlik bo'ldik, misol uchun uy-joylarimizni to'g'riladik. Qo'limizdan kelgancha yaqinlarimizga yordam qildik. Keyin xo'p, Lazizdan intervyu oldi. O'sha paytgacha ham, ha, ota-onam o'lgan deb yurardim-da. Keyin Lazizdaning intervyusida aytdim, ota-onam o'lgan dedim. U prosmotr yaxshi bo'lib ketgan, 1 million 700 ming bo'lganda prosmotri. Endi ko'pchilik ko'rgan. Keyin o'sha qishlog'imizda buni onasi tirik degan gap tarqalishni boshladi, uni quloqqa chalinishni boshladi. Keyin buvimlarni, ammamlarni siquvga olib yurib, haqiqatni bildim. Haqiqat shuki, onam bizni tashlab ketgan yoshligimizda. Yoshligidan qiyinchiliklarga dosh bera olmasdan tashlab ketgan. Keyin uydagilar sen qaytib kelasan deyishganda men qaytmayman deb pasport kopiyasini orqasiga farzandlarimdan kechitdim deb yozib ketgan. Lekin ona bir o'limdan qop misol uchun meni dunyoga keltirganda ota-onang to'ng'iz bo'lsa bog'lab bog' deyishgan. Onaga bo'lgan mehrim kuchli, alhamdulillah xudoga shukr. To'yim kuni ham gullar berildi, bu minnat qilish emas. Hozir alhamdulillah xudoga shukr ikkita onam bor, ayolim bor. Opam, akam hammaligi joyida-da, alhamdulillah xudoga shukr. Oila tinch. Ha, tarqalib ketgan oila yig'ildi-da. Men eng qizig'i blogerlar orqasidan pul topdim. Endi ma'lum bir narsa bo'layotgan bo'lsa, masalan, yo'qdi bor qilayotgan ham pul, yaqinlarni birlashtirayotgan ham pul. Endi xullas, mana shu blogerlik orqasidan oilamni topdim-da. Masalan, bitta o'zim qolib ketdim. Alhamdulillah xudoga shukr, hozir qarindosh urug'larimiz bilan ham, ko'chadagi aka-ukalarimiz bilan ham oqibatimiz juda yaxshi. Ko'z tegmasin. Uje yaqinlarim biladi qanaqaligimizni. Keyin uje oilamiz tiklanganiga 4-5 oy bo'lyapti. Lazizda intervyu olganiga 1 yil bo'lyapti.
Ha, bu yakında onezi topib, to'yizda ham masalan Lazizni ko'rgan bo'lsa kerak, onezga gul berganingiz. Gul berganman. Endi hozirgi momentda mana oradan 1 yil o'tgandan keyin o'sha onez bilan birgasiz. Ha, bular aytayaptiki, mana bunaqa deyaptida, ota-onamni topganimga 4 oymi, 5 oy bo'lyaptida. Hozir o'sha paytda lekin miyamda mana shunaqa narsa bo'lardida. Hozir ular o'shani o'sha olgan. Yo'q, biz hayotda shunday inson bo'lishimiz kerakki, tikuvchi bo'lishimiz kerak. Masalan, tikuvchiga borsangiz, har safar borsangiz, razmeringizni har safar boshqatdan oladi-yu, xuddi shunday bo'lish kerak. Bir marta ko'rgan narsamizga ishonishimiz kerak emas. Keyin shu gapingizni bo'laman, yana lobarda agar lobarsiz sizni hech kim ko'rmas ekan, lobarda orqasidan pul topgan ekansiz. Shu paytgacha masalan ijodingizda men faqat sizni tanirdim-da. Oldingizda qizlar borligini bilardim, lekin ismlarini ham qaysi-qaysiligini tanimasdim. Siz endi shu haqida ozgina kommentariya berib o'tib ketgan, ja g'ibat bo'lib qolmasin. Ha, aka, voqelik mana bunaqa bo'lganda. Xo'p, biz komanda bilan ishlaganmiz. Komandada syomkalarga ko'ringanlarga ham rahmat. Atrofimizda maslahat berib turganlarga ham rahmat-da. Shu darajaga yetishimizga komanda bilan birgalikda erishdik. Misol uchun Lobar aytayaptiki, men siz u bunaqa bo'la olmas edi deyapti. Bu gapda aytishga boshqa qizlarda ham haqqi bor-da, chunki hammamiz birlikda ishlaganmiz. Ishkayda birgalikda ishlaganmiz-da. Misol uchun men qilganman, men qilganman deyish umuman noto'g'ri. Bunda misol uchun syomkalarga tushmagan akalarimizda ham hissalari bor-da. Mamnunqa qilgan, mamnunqa qilgan. Tashim misol uchun bir xilgilardan pulimizni ola olmaganimizda paddeshka qilgan akalarimiz bor misol uchun juda ko'p-da gapiraman desiz. To'g'ri. Ha, nima desam bo'ladi? Men orqali bunaqa yetishdi deyish noto'g'ri. Bitta qisqacha qilib tushuntiraman. Avvalo Alloh hammasiga misol uchun nima desam bo'ladi? Lobarsiz ham ijod qilib kelganmizda, qizlar bilan Andijonda, misol uchun Qo'qonda, ungacha nechta qiz kelib ketgan, undan keyin ham nechta qiz kelib ketdi-da. Misol uchun beybocha xalosda ular aka, ular prosta beybocha xalos. Shunaqa nimaga xo'p Lobar ketgan ekan, obunachilarim 340 ming edi, nimaga 400 mingdan oshib ketdi Lobar ketgan ekan? Nimaga pastlab ketmadi? Nimaga Lobar ketganda mashinam Cobalt edi, undan keyin Captiva oldim. Nimaga Lobar ketganda xullas nima desam bo'ladi? Yana pul topib oldinga qarab intilib, pul kelayotgan tochkalarni qildim. Captivani arendaga olib men yurasiga. Ha, shunaqa shunaqa. Arendaga olasan? Bilin, to'g'risida bir odam mashinasiga. Bir odam mashinasiga masalan. Shu gapingizga bitta narsani qo'shimcha qilaman. Masalan, Captiva kuniga masalan 100 dollar bo'lsa kerak, arendasiga. 5 oydan 5 oydan beri meni yuritmanda qancha bo'ladi aka? O'zingiz ayting. Yo, 500 dollar bo'lsa ham, masalan, kuniga 100 dollardan bo'lsa ham zalogi bor. Yo, Captivani arendaga olib minishdi qiz emas u. Meni fikrim, meni fikrim. Olib sotish yo sam o'zingiz uchun olsangiz bo'ladi. O'zidan so'radim, so'rasam generalni zavernisi bor ekan. O'zi ko'zim bilan ko'rdim. Menda ham shunaqa. Nima deysiz? Qirg'iziston fuqarosi generalni zavernisi olinadi. Keyin bizda mana bunaqa narsada aka, insonlar kiyinishiga qarab, da, telefoniga qarab muomala qiladi. Keyin Lobarda bitta gap og'ir botdi. U qishloqni, madaniyatni bilmaydi, tupizm dedi-da. Endi aka bitta narsani bilingda, arabmizmi, turkmizmi, tojikmizmi, qishloqimizmi, shaharligimizmi, oxiri borayotgan joyimiz 2 metrku aka. Ko'r, da. To'g'risida, vafshi dilim og'ridi. Meni aybim aka, hammaga ishonaveramanda, hammani o'zimdek ko'raman. Keyin bu aytdiki, uni o'zini mustaqil fikri yo'q dedi-da. Ha, o'tlab ketadi dedi. Ha, endi mana bunaqa narsada, men bitta ish qilishdan oldin hamma bilan maslahatlashaman. Hamma bilan maslahatlashib turib, chiroyli qilib bitta yechim qilaman. Endi buni har xillar misol uchun gullikka, yoki soddalikka, yoki qishloqlikka, yoki Alloh kifoya qilsin aka hammaga. Lekin mana shu gapi noto'g'ri bo'ldi-da. Qishloqi bu noto'g'ri. Siz sevganman dedingiz. Endi u qiz bilan baxtli bo'lganmiz. O'sha paytlar. Hozir buni unuting. O'sha paytlar. O'sha paytlari misol uchun alhamdulillah Xudoga shukr, yaxshi qiz, chiroyli qiz, akkuratli qiz, yaxshi bo'lgan hammasi. Hamma tomonlama yaxshi bo'lgan, lekin vaqtlar o'tib mana bunaqa jinni ketdi bo'lganim bilan aka, Allohga shukr o'zimga yarasha ibodatim bor-da. Qarindosh urug'larimizdan misol uchun qori qoriyalar chiqqanda, alhamdulillah Xudoga shukr. Jinni ketdi yurganim bilan o'zi ham biladi, qilayotgan ibodatlarim, tutayotgan ro'zalarim bor-da. Men bilan yurgan odamlarga hech qachon yomonlik ravo ko'rmaganman. Ko'proq Allohni eslatganman, payg'ambarimizni zikr qilinglar. Ko'proq aytgan gapim shu bo'lgan. Keyin nima desam bo'ladi? Aytaman desam juda gaplar ko'p aka. Zalolatdan aka hidoyatga chorlagan inson bilaman. Prosta gapiraman desam gap ko'pu. Minnat bo'lib qoladi. Minnat bo'lib qoladi. Alloh kifoya qilsin bo'ldi. Ichidan o'tkizdirsin o'sha inson. Uni oldiga borganimgacha qanaqa edim? Qanaqa kiyinib, qanaqa yurardim? Menga telefon qilyapti-da. Lobarsiz bilan yurmayapti-da, deyapti. Lazizani o'zi telefon qilyapti. Ha, sen ham shunaqa desam, chunki siz ochiq-sochiq kiyintirmas edingiz-da, deyapti aka. Lazizani o'zi bilib aytyapti.
Kim Lazizaga telefon qilyapman, churniga tiqib olgan administratorning nomerini beryapti. Nima uchun? Lazizaga aytdimki, singlim ikkinchi tomonini ham ko'ring tangani dedim. Tangani ikkinchi tomonini ham ko'ring. Masalan, qarsak aka mana chiqmayapti-yu, ikki qo'ldan chiqadi. Bir tomonda eshitdimi, ikkinchi tomonda ham eshitish kerak. Singlimga aytdim Lazizaga, ikkalamizni ham o'tirgizdirib intervyu qiling, singlim juda ko'p narsalar ochiq-oydin aytilmagan. Lekin rozi bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Alloh bar ikkalaringlar o'tirib suhbat qurishinglar. Endi mana bunaqa narsada aka, hech kimga yomonligim yo'q-da, rostdan. Hamma gullab yashnasan, hamma jannatga tushsin. Hamma ibodatini qilsin, hamma yaxshi pul topsin, yaxshi uylarda yashasin, yaxshi mashinalarda yursin. Hasad yomon narsa rostdan aka. Mana bunaqa narsada lobarda ichida bitta narsa saqlab qolardi, o'chimni olaman, shu qizni uraman deb yurardi-da. Misol uchun-da, kim aytardi, "Men baraka topkur, Allohni o'ziga solgan, Alloh boshqa tomondan hidoyat berib qo'yadi. Faqat sabr qilgin, sabr, sabr qilgin" deb juda ko'p aytardim. Yana nima desam bo'ladi? Biz urushib qolishimizga ham sabab men endi lobarda telefon aytganda qishloqiski eski tizim bo'lganmi, yevropiyski bo'lgan. Xo'p, uni uydagilar ham bilgan, meni uyimdagilar ham bilgan. Meni uyimdagilarga nima uchun buni olib borganman? Opamnikida yotib kelgan misol uchun. Mana bunaqa narsada opamga aytganki, "Opajon, sizga boshdan oyoq sarpo qilib beraman, uzuklar, tilla uzuklar olib beraman. Ukingiz sizga gapingizga kiradi, ukingizga ayting, meni olsin" deganda, ana ichidan o'tkizdirsin shu gaplarni. Urushib qolsak, opamga telefon qilardi yig'lab, "Opajon, ukingiz sizga gapingizga kiradi, yarashtirib qo'ying" deb aka. Nima desam bo'ladi? Tushuntirdik, tushuntirdik, tushunmadi aka. Tushuntirdik, tushuntirdik, tushunmadi aka. Bu ko'chaning insoni baribir ko'chaga tortar ekanda aka. Ko'chaning insoni ko'chaga tortar ekan. Mana bu o'tib ketyapti-da aka. Ishoning, juda ko'p ishlar bo'lgan, aytaman desiz aka, vobshe noto'g'ri ishlar bo'lib ketadi. Chiqib olib turib, anaqa isqirt, isqirt deyapti. Isqirt aslida kim intervyuni boshdan oxiriga cho'kursin, fahmi farosati bor odam o'zi tushunadi isqirt kimligini aka. Masalan, tinch hayotimda yashab ketyapman. Mana bunaqa bo'lyapti-da aka, telefon qilyapti-da to'yimdan keyin kechikib. Chornida net nomerdan telefon qilyapti, uni bilyapman, paletga qo'yib, tinchgina namoz o'qigani kirib ketyapman ayollar bilan. Ertangi kun telefon qilyapman, mashinani moyga qilib kelay deb uydan chiqib ketyapman-da. Nima desam bo'ladi? Aytyapman, "Nima telefon qilyapsan?" desam, "2 yil yurib-yurib boshqaga uylanib ketdingiz-da" deyapti. Kim aytdimki, ikki tomon kelishilgan holda ajraldik ular bar dedim. Sen tashab ketding. Ha, o'zingni yo'lingdan yuribsan, men ham o'zimni yo'limdan yuribman. Sabr qilsang, Alloh boshqa tomondan hidoyat beradi. Faqat sabr, sabr qilgin deyapman. Dugonasi aytyaptiki, dugonasi aytyapti-da, "Ichida Alloh bo'lsa aytsin, shoqqi deyapti, siz bilan yurib sizga o'rganib qolgan, boshqalar bilan yurishi mumkin, ichi chiqmayapti" deyapti. "Ko'rishib turing" deyapti-da. "Ko'rishib turing, har xarida bir" deyapti. Qo'zizi xotiningiz bormi? Nima qilasiz? Kim aytyapman, bu umuman noto'g'ri narsa. Meni uchun zavja halolim bor, ahli ayolim bor. Keling, bu narsalar umuman noto'g'ri singlim deyapman. "Allohdan so'ra lobar" deyapman-da. "Allohdan so'ra, masalan, uchun problemalar bo'lyaptimi, sen Allohni unutib qo'ygansan-da. Sochi hayotingda muammolar kelyaptimi? Sen o'sha Allohdan uzoqlashgansan." Aka, nima rostanda juda ko'p gaplar bor-da, aka. Dardingiz ichida ekan. Juda ko'p gaplar bor. Prosta aytsangiz, aka, nima desam bo'ladi? Qiz bilan orqasidan gapiryapsan deyishlikka kiradi-da. Nima desam bo'ladi? Qanday tushuntirsam, lobarni o'ziga ham juda ko'p aytganman, lobar. "Meni orzuim sen bilan ikki rakat namoz o'qishligimda tirnog'ini olmagan-da, aka, shu paytgacha." Nima desam bo'ladi? Namoz o'qimaganmi? Yo'q, aka, aytaman desangiz, juda gaplar ko'p-ku, prosta noto'g'ri ishlar bo'lib ketadi, aka, didi-didi ko'payib ketadi. Prosta Alloh hidoyat bersin, Alloh kifoya qilsin, aka, hammaga. Shu hammani omadini bersin, hammani vaqti bersin. Hozir tilis qilsa joyi bormi lobarda oldi? Yo'q, aka. Erkak jihatdan tilis qilsa joyi yo'q, aka. Yo'q. Yo'q. Misol uchun nima desam bo'ladi? Shu paytgacha bo'lmagan. Yo'q, aka. Bundan keyin ham inson zotining ichida tilim qisib bo'lmasin. Avvalo Alloh pulni vaqtida berganman. U aytayaptiki, pul taraflama emas. Umuman boshqa tomonlama hamda. Misol uchun aytayaptiki, "Girda kapalak bo'lishlari yo'qolib qoldi. Lobar yoqimtoy, nimaiz? Lobar yoqimtoy, unaqa lobar yoqimtoy, bunaqa. Qo'limdan kelganicha harakat qildim. Tushuntirdim, tushuntirdim, tushunmadi, aka. Tushuntirdim, tushuntirdim, tushunmadi. Allohdan so'rardim-da, Allohim, agar lobar meni senga eslatayotgan ayol bo'lsa, solih soliha farzandlarni dunyoga keltirib, seni diningga muvofiq tarbiya qila olsak, lobarni meni hayotimga yaqinlashtir yoki bo'lmasam uzoqlashtir" deb Allohdan yig'lab ibodat qilardim o'qilayotgan paytlari. Nima desam bo'ladi? U bo'lardi, bu bo'lardi, juda qattiq urushib qolardi-da. Bu narsalar juda ko'p bo'lgan. Aka, ishoning, mana shu narsalar juda ko'p bo'lgan. Hayotimga o'zi boshqa inson kirib keldi, oila qurdim, alhamdulillah, Xudoga shukr, ayolim 5 vaqt ibodatda. Nima desam bo'ladi? Keyin nima desam bo'ladi?
ko'pchilik aytibdi, o'zing qalbing pok inson edi, qalbi pok insonlarga kuyov bo'lding deyapti-da. Misol uchun ammamlar aytibdi, xolamlar aytibdi. Mamlaqa narsa bo'lyapti-da. Kecha o'sha video chiqqandan keyin qaynamga telefon qildim-da. Vashi yaxshi ko'radi-da. Misol uchun juda yaqin bo'lib ketdi. Telefon qilib shunaqa video tashlashim mumkin sizga desam, u kishi baraka topsin aytdilar-ki, o'g'lim, videoni ko'rib bo'ldim. Show biznesda bo'ladi. Men sizga ishonganim uchun qizimni berganman. Juda yaxshi gaplarni gapirdi-da. Bunaqa narsalar hali ko'p bo'ladi. Bularga sabr qilib o'tsanglar, yaxshi baxtga erishasizlar, deb chiroyli gapirishdilar. E'tibor bermanglar, it huradi, karvon o'tadi. Shunaqa, shu ma'noda gapirishdi. Nima desam bo'ladi? Hammasi yaxshi hayotimda. Alhamdulillah, Xudoga shukr. Bundan keyin qizlar bilan yana vaynlar bo'ladi. Chegarasi bilan-da, aka. Chegarasi. Eri xotin bo'lishlar yaqinda bo'lmaydi. Nimada hozir shu o'rinda aytib o'tkitay, biz oddiy oiladan chiqqan, oddiy oilani oddiy farzandlari bo'lganmizda. Misol uchun bizning oilada shunaqa qiyinchiliklar bo'lgan, aka. Vaqti kelsa non yemaganmizda, aka. Mana shunaqa qiyinchiliklar bo'lgan. Dehqonchilik qilardik, kartoshka ekardik. Kartoshkani aka misol uchun qaynatib, qovurib, cho'qqa ko'mib yerdik-da. Zog'ora non yegan paytlarimiz bo'lgan, aka. Nima desam bo'ladi? Yonimdagilarga ham aytaman, hozir biz qirollarmiz deyman-da. Shunaqa qirollarmizki, ahmoq qirollarmiz deyman-da. Toshkentda pul topish ham oson, ishlatish ham oson-da, aka. To'g'ri. Pul topish ham oson, ishlatish ham oson. Xullas, Toshkentdan chiqsangiz, qishloqqa borsangiz, aka, biz misol uchun oddiy hayotimizda yetgan narsalarimiz ular yangi yillarda, tug'ilgan kunlarda, uyda. Yonimizda shunchalik shukrini ado etmasak, ertadan keyin aka juda og'ir bo'ladi-da. Biz qirol bo'lganda ham ahmoq qirollarimizda, aka. Shuncha noz ne'matimiz bor. Nima desam bo'ladi? Noshukr qirollarimiz. Shunaqa qiyinchiliklar bo'lgan, aka. Non yemagan paytlarimiz bo'lgan, go'sht o'rniga tuxum yegan paytlarimiz bo'lgan. Rostdan juda qiyinchilikdan o'tganmiz. Misol uchun oddiy misol, aka, yangi kiyim kiygani sharoitimiz yo'qligidan qo'shnilarimiz kiyim berardi-da. Mana shunaqa qiyinchiliklar bo'lgan. Dadam birovlarni uyiga borib ishlab, misol uchun o'g'irlik qilmasdan bir ikki so'm tovib kelib, yegizdirib, boqishgan. Nima desam bo'ladi? Lekin hozirgi kundagi yutug'ingiz o'sha yoshligingizdagi erishgan qilingan mashaqqatlar, yig'langan masalan, ko'zingizdagi tomchilar masalan, u har bir biz ham qiynalgan oilada katta bo'lganmiz. Lekin men hozirgi kunda solidni kostyumimda, ichroyli bir kulbada o'tirib Alloh berdi, Alloh berdi aka hammasini. Endi nima deya olasiz? Shunda hozir masalan, oddiy bir telefonda ko'rayotgan bolalar bor, qiyinchilik ko'rayotgan bolalar bor. O'shalarga hamma narsaga sabr qilish kerak. Sabr, sabr Alloh boshqa tomondan hidoyat beradi aka. Sochin videolarni ko'rib, bachkana u yoq bu yoq deyishi mumkin. Hammasi pul uchun bo'lgan o'rtoqlar, to'g'risi. Biz ko'rgan qiyinchiliklarni kelajak avlodimiz ko'rmasligi uchun bo'lganda, lekin Allohga behisob shukr. Qachon shoqovayiz, masalan, tarbiyaviy videolarga o'tadi. Tarbiyali, birdan tarbiyali videolarga o'tsangiz ham, auditoriyasi ham aytib. Ha, ibratli videolar berib turibmiz. Bir oyda 2 marta, bir oyda 1 marta. Endi hammasi Allohdan. Misol uchun yomon bo'lay deb harakat qilmaydi hech kim. Sochim birdaniga to'g'rilayman desangiz sinib ketadi aka. Sekin-sekin-sekindan to'g'rilaymiz. Masalan, ko'pchilik ihson videolar qilgan deydi. Alloh biladi qanaqa narsalarimiz bor. Uni oshkorona qilish kerak bo'ladi. Vaqt keladi, oshkorona ham qilarmiz. Nima desam bo'ladi? Xullas, ichimdagi narsa shuki, aka, u aytdi-yu, umuman problema bo'lmagan, suyanchig'im bo'lgan deyapti-yu. O'shaning oldimdagilarga aka hech qachon yomonlikni ravo ko'rmaganman-da. Qo'limdan kelganicha yaxshilik qilganman. Misol uchun pul tomonlama aka bir so'miga xiyonat qilmaganman-da. Oldindan berib qo'yardim-da. O'rtaga pul tashardim. Keyin u aytganki, efirlar qilib chiqardik deyapti-da. Efirlar qilib chiqardik deyapti. Misol uchun Lobar bilan tanishganimizga 1,5 yil bo'lgan bo'lsa, oldidan bir so'm ham rasxod qilmagan. Qo'pol qilib aytganda, naskisini ham o'zini puliga olmagan. Uni qo'pol qilib aytganda aka, uni qolgan narsani bilib olavering. Nima desam bo'ladi? Vaqt kelardi bitta kirardi-da 4 million kiyinib chiqardi aka. O'zi ham tili bo'lsa aytsin, ichidan o'tkizdirsin aka. Siz olib berardingiz. Birgalikda kiyinib chiqardik, ha. U abshakt bo'lamadi? Yo'q, o'zimdan. O'zingizdan. O'zimdan bilardim. U dagovordek pul alohida bo'lgan. Keyin sochin kirardik 800 ming, 700 ming ovqatlanib chiqardi-da. Kardinkalarga kirardik 1,5 million, 2 millionga bozorlik qilib chiqardi-da.
Şu kamanda uçun böyle yaptı hamması. Yaşalmadı değil yaptı yo. Ofis bugün, ofis bugün, kip dururken bugün. Ha, işle yani kelenge ilk tarqalıp. Maşinle kanarsa bugün. Ki ahir gibi peyit fakat ikilamız icat kılıkken bugünmez. Vayna oluşlar. Ha, maşinle kanarsa bugün. Lekin uzun yambiladı, pul tamollama hiç kimde aldama gelme. Hiç kimde ve hiç kaçan aldama gelme. İnşallah bundan ki inem yolu da anlaştırmazsın. Profilini nemeye kaytarı vermiyoruz. Profil mavzusu da hazır sivara zamanımlar geliyordu. Bir geliydi, hamamız, aydınlık kırtamız bu narsaya. Bu narsaya yani hazır tuhtalamız, yani bette kanakı bugün vakilik, hazır o değil, bilesler. Aziz abunatçılar, hazır biz, sivara zamanım ve yine kim kaç kız? Şabnam geliyordu. Şabnam, ikalasını otkizip, hazır akkauntları da nemege Şokkuvayns oğulla bol yaptı degen savalge cevap davamız. Reklamni pauza. Omadingizni sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz, kommentariyada omad silkasini qoldiraman. Promokod UzBombTV. Eng zo'r koeffitsiyentlar va eng zo'r stavkalar albatta Adinexbet kontorasida. Omadingizni sinab ko'ring, promokod UzBomb. Birinchi ro'yxatdan o'tganlarga 700 ming bonus. Azizlar, mana reklamni pauzadan so'ng biz Shabnam va Zamonam blogerlarni chaqirdik. Oldimizda o'tirishdi va ularning ham fikrini o'sha lobar tayinstvenniy geroini haqida fikrlarini bildirib o'tishmoqchi. Shu aytib o'tganimizdek, sizning fikringiz videoda oxirgacha 99% o'sha o'zgarib bo'ldi. Bularni gapini eshitganingizdan keyin 100% albatta o'zgaradi. Assalomu alaykum. Hozirgi kunda mana intervyuda ko'rgan bo'lsangiz kerak. Ikki oylar ham ko'rdingizmi sizlar? Qanday fikrdasizlar? Menimcha bor gapni gapirish kerak-da u intervyuda yolg'on. Bor gap. Yo'q, bor gap emas. Pachti 90% gap yolg'on. Qanday gaplar yolg'on masalan? Shoqa ekanmi? Masalan, ana menga so'kinib gapirardi, men buni urishardi, har taraflama men buni urishardi, urush chiqarardi deb gapirgan gaplar vashi yolg'on. Keyin chunki u aslanda urushi chiqaradi. Keyin bizani oldimizda shoqqa ekan juda ham yirqib tashirdi. Men o'zim shoqqa ekanni ko'p aytganman, gaplashmayman. Yo'q, nima qilasiz? U lobar o'ziga ham aytganman. Lobar qo'ying, sizning muomalangizga qarab boshqalar ham shoqqa ekan bilan shoqqa muomala qiladi. Bolalarni oldin bir tin qilib tashlaysiz. Ertaga bolalar ham gaplashadi. Qiz bola mashaqa gaplashgandan keyin unaq qilmang. Sizga qarab muomala qilishadi boshqalar ham deb gapirganman ko'p o'ziga. Bo'ldi deydi, parib shunaqa bir tin qilib tashlaydi hammani oldin. Jirkib, urushib Endi menimcha unaq qizga chiqas bol uylanmasdi, kelajakda ham shunaqa bir teng qilardi-yu, to'g'rimi baribir? Balkim, endi sizlar o'zgarmas, men fikrim shunaqa, u menimcha o'n shoqqa ekanda o'zim ham aytganman, lobar ko'radi-yu bu intervyuni baribir, o'ziga ham aytganman. Lobar ketishingiz bo'lsa, o'zgarmasangiz shoqqa ekan, butun baribir tashib ketadi sizni, ajralib ketadi sizlar oxirgacha emas bu xarakteringizda. Xarakteringizni o'zgartiring, ko'p aytganman. Lobar aytishi bo'yicha, shoqqa meni pulimga yurgan. Men bo'lmasam bu inson hech kim, muxlislari men borligim uchun ko'radi. Sizlar komandasizlar-da. E komanda bo'lib vayn qilsanglar, masalan, ko'p promotor oladi. Shoqqa aka o'zi chiqib olib vayn qilsa, ko'rsa bir определённый odam ko'radi-da. Shu birlashib qilgan kontentni o'ziniki qilib olishiga qanday qaraysiz, masalan? O'ziniki qolmaganlar, masalan, aslamda mehnatda shoqqa ekan qilar. Bizni men imini faqat o'sha gift konkursda podpishchik o'tkazib yuborar. Bo'ldi, mana qilingan ishim. Bunga to'lov qilamiz-da? O'sha kelishilgan pulimizni xolasam oldindan, xolasam keyinroq berardilar, lekin hamma pulni kelishganda berardi. Bizga ham daje lobar ko'proq pul olardi, ha? Nima uchun? Chunki yaxshi ko'rardilar shoqqa. Ha. Strashasa qilishdi. Har birini yaxshi ko'rishib yurishardi. Unga ko'proq pul bo'lardi. Montaj qilganlariga. Sizlarga alam qilmasmidi? Nimagadir endi o'sha lobar. Yo'q, nega alam qiladi? Yaxshi ko'rardilar. Tushunardilar. Men prosta shuncha uni og'zidan chiqqan narsa muhoyo bo'lardi-da. Rosa qilib berardilar. Lubo men bu yigit qilib beradigan narsani ortog'i bilan qilib berganlar. Mening fikrim bo'yicha men ko'rganim shu. Ortog'i bilan qilib berganlar. Lekin u qanaqa qilmasa, qakoy privet taqa atvet qilmasdi. Deyu, shoqqa ekan e'tiboridan bashi yarmini ham bermasdi lobar. Yigitlar, masalan, sizlarni aldab yo bo'lmasam bir turib uylanib ketdi. Sizlar endi blogersizlar. Orqadan bitta blogershaga bo'lmasam blogerga intervyu qilib, siz tuppa-tuzuk oilani o'rniga qo'yib ko'ryapmiz-da. Oilani buzishga harakat qilyapsiz-da. Bu narsa qanday baholash mumkin bu narsani? Endi odam masalan o'zida ayb bo'lmaganda balki u ayblasa bo'lardi, deyman shu gaplar balki ham uni yonini olardi. Men ham masalan lobar to'g'ri gapiribdi, bekor qilibdilar derdim. Masalan menga kelib turib, uylanmayman, dedilar kimga dedim.
bitta qizga tanimaysiz. Aytmagan siz ya. Yo'q, endi kimligini? Ha, kimligini aytmadi, lekin lobar emas dedilar. Keyin shu zim lobar bo'lib chiqsa ham hech hayron qolmayman dedim. To'ygacha balki lobardir deb o'ylab bordi-ya. Hamma deb, hamma o'yladi. Shaqa bo'ldi, balki lobardir deb o'ylab, men shoqqa kimni kutsa bo'ladi. Ha. Shaqa deb o'yladim. Ya, lekin lobar emas dedilar, yaxshi dedim men lekin. Endi ma'lum chu lobar bilan kelajak bo'lmasdi, chunki ular bir-birini vashi tushunmas, haqiqatan bir-biriga mos emas umuman. Uni dunyo qarash vashi boshqa, shoqqa kamki vashi boshqa. Shoqqa kamni hurmat qilaman juda ham. Nima desam bo'ladi, videolarda qanaqalar, endi odamlar qanaqa o'ylaydi bilmayman. Inson sifatida hayotda juda ham yaxshi insonlar, o'zim hurmat qilaman. Hozirgi videoda bu nima shoqqa vayinsga bo'lgan negativlar, ya'ni o'sha akkauntlarni olib, qizlarni akkauntlarini olib, накручивать qilib sotar ekan shoqqa. Shu bilan shug'lanar ekan. Masalan, sizlar bilan ham ishlagan, sizlarda ham akkauntinglar bor ekan shoqqada. Sizlar qanday rozi bo'lasizlar, sizlar o'zingizlarda litsoyingizlarda qanday bir shoqqaga накручивать qilishga? Masalan, men o'zim menga unaqa profil bir marta ochib berganlar, o'shanda ujani nimaga ochib berganlar? Zamon ham daritmi? Ha, o'sha. Qancha odam o'tkazib berganimni bilish uchun. Men masalan, nechta odam o'tkazib berganman, o'sha profildan baholanardi-da, o'sha profilni ko'paytirib berardim. Bitta o'sha zamon ham darit faqat men podpiska tashirdim-da, boshqalar tashamasdi. O'shanda men bu boshqa podpiskalar qancha podpiska o'tkazib berganim aniq bo'lardi-da, shunga ochganmiz. Testovay qilib. Ha, da. Bo'lsa o'zim profilimni qilardim primoy. Bo'ldi, faqat shu bo'yicha men o'tirib rasmlarim kam qo'yilardi. Endi lobari o'ziga plusu, masalan, deb qarasa, u o'zi rozi bo'lgan, o'zi ishlardi, reklamalar olardi. Masalan, kiyim piyam, endi soch-pochini qildirardi, o'sha profilga qo'yib berardi. Endi bu senga bera olaman deb gapirgan joyi bo'lmagan, lekin profil rozi bo'lgan. Men oxirgi marta ham men bu hozirgacha rasmlarimni qo'yib o'tdi, mendan foydalanmoqda deb gapirdi-yu. Bu masala o'zlarini o'zini so'rabdi, uni men so'radim, shoqqa o'zini so'rab oldidan o'tdim. Endi bu to'g'ris bor gapni gapirish kerak edi menimcha. Men o'ylashim bo'yicha vashe ko'p gaplar gapirib tashlagan. Xullas, vashe ko'pirtirib tashlabdi. Tak. Kuldim-da to'g'risi intervyuni ko'rib. Kelayza bilan xafa bo'lib qoptilar shoqqa ekamdan. Nima uchun? Men to'g'risi agar men shoqqa ekan bilmaganimda o'rtasi bo'lmagan mana shoqqa ekan haqiqatan. Shoqqini yomon ko'rib qolardi-da o'rtasi bo'lgan. Bari fikrim o'zgarardi-da, men naqa deb o'ylardim. Elayza bilan yaxshi chiqishardilar, yutuqlari ham bordilar. Zo'r chiqishardi. Hozir ko'p inson yomon ko'rib bo'ldi-da buni. Qanaqadir yolg'on gaplar bilan bir tekib tashatdi shoqqa ekanmi shu. Men fikrim bo'yicha bor gapni gapirgan yaxshiroq bo'lardi. Chunki yaxshi yomon kunlari o'tgan birga baribir. Ular orasi nima bo'lgan o'zlari bilishadi-yu, nima kerak xalqqa gapirib, nimadirlar qilib. Qiz bola jihatdan to'g'ri ish qildi deb o'ylaysizlarmi yoki yo'q? Yo'q. Hozir masalan shoqqa agar xohlasa, o'zingizlar ham boshlatinglar, yomonligini oshkor qilsa, u qiz umrbod ham mana shu ersiz o'tib ketishi mumkin. Shunaqa bir motiv bo'ldi-da. Shunga aytayapman. Ersiz emas, endi u qiz bo'ladi, baribir gaplashgan. Bu o'g'il bola masalan, bu qizni bir teng qilib tashagisa, mana shunaqa bir nima desam bo'ladi. Asha biz hayotni buzorgisi kelsa, buzorgisi kelsa bemalol buzora oladi. Nima masalan yolg'on gapirgilar kelsa ham, nima masalan u gapirdi yo'q-man. Masalan, shoqqa ekamga o'xshoradi, bu esdan chiqib ketdi u qiz bola-yu baribir. Sen o'ylash kerak edi, men bu intervyu berishdan oldin, yolg'on gapirishdan oldin, ertaga meni ham gapirsa-chi deb endilikni ham o'ylab gapirish kerak edi menimcha. Hozirgi kunda o'sha 100 mingdan oshiq odam ko'rib bo'ldi i bu videoda ham yetarlicha odamlar ko'radi va o'zingizlar xulosa chiqarib olasizlar. Biz tangani ikkinchi tarafini bilishga harakat qildik. Nafaqat shoqqa bilan o'zimiz suhbat qilib, o'sha eski komandadagi insonlarni ham chaqirib, ular bilan ham suhbat qildik va ularni ham fikrini bildik. Ha, keyin boshqa yigitlar. Yigitlarni bilmayman. 2-3 marta ushlab ham olgan ekan. Ha, yigitlarim. Sizlar qiz bolasizlar, ozgina sirlashgan bo'lsanglar kerak. Yigitlarim bilmayman, bitta shag'im. Shahboz yaxshi ko'rishim bilardim. Etgan. Shahboz qaysi Shahboz? O'sha Vans. Ha. O'sha yaxshi ko'raman. Etgan shoqqa kamina gaplashurgan payt etgan. Misr ochiz ochilgan. Gaplashurardi o'sha payt shoqqa kam. Endi men bunga uni gapini, buningga gapini qilmasdim-da. Bu yerda menga shoqqa kam ham sirini aytardi, u ham aytardi. O'rtada menda qovurardi. Men unga gap tashimasdim.
lobaram endi ishonib etgan. Endi hozir ko'p gapni gapirtmadim, gapiraman. Shahbozni, o'sha Shahboz Vines bor-ku. O'sha bola yaxshi ko'radi, yaxshi ko'raman. Gaplashganmi yoki prosta yaxshi ko'radi? Bilmayman, gaplashganmi yo'q, yaxshi ko'radi. Videolarini ko'rib yurardi, bo'ldi qalay endi yerdi buni. O'z yigiti bo'lib turib, birovlarni yaxshi ko'radi bu narsa. Chaqaygan yaxshi ko'rmaysizmi? Derdim o'sha payt, yaxshi ko'raman, tur shuna qilardi. Mashha holat narsa deb. Endi menimcha shoqqa ekan. Lobari yomonlashmas, menga yomonligi tegmagan u qizi. Masalan, menga shoqqa ekan menda yaqinroq. Endi menga u qiz yomonligi tegmagan, men normalni salomatligim bor. Nu prosta bu tomon gapirayotganim, noto'g'ri gap gapirgani uchun men hozir haqiqatda aytaman. Uni men yomon ko'rib, men aranjajdam yo'q deb qizdi. Agar hozir intervyudan keyin ertaga sizga telefon qilib, sen kimsan, kim men haqimda bunaqa gaplar gapiryapsan desa, qanday javob berasiz? Hozir tayyorlanib olaymi? Men aytaman, men bor gapni gapirdim. Men yolg'on aralashtirmadim, yolg'on aralashtirgan siz lobar. Endi to'g'ri tushunasiz bizani. Men bor gapni gapirdim. Aka, ya'ni shoqqa. Ha, endi meni shoqqa ekanman, juda ham hurmat qilaman. Buni o'zingiz juda ham yaxshi bilasiz. Siz gapirgan paytingiz siz bilan urushib ketay deb yonlarini olardim. Bu narsa lobar yaxshi biladi. Oldin ham urushib ketardim. Lobarim bo'ldi, qani baqirib tashlardim. Shoqqa ham indamasdi-li. Men baqirib tashlardim. Bo'ldi qilgan, yo'q, yotib tashlardim. Endi bilasizmi, bari yonlarini olardim. Men bor gapni gapirdim. Xafa bo'lsangiz ham, bo'lmasangiz ham, bu haqiqat. Haqiqat achchiqdi. Videoda oxirida shoqqa aka muxlislaringizga va o'sha lobar bilan endi ko'rishkilik qilmasin sizga, chunki juft halolingiz bor. Fikringiz va oxirgi so'zlaringiz. Oxirgi so'zlar endi shunday, nima desam bo'ladi? Obro' e'tibor yillar davomida yig'iladi, bir pasda ko'kka sovuriladi. Xo'p, ozmi ko'pmi, yaxshimi yomonmi birga ishlaganmiz, birga tirikchilik qilganmiz. Agar o'sha vaqt davomida dilini og'ritgan bo'lsam, lobarda uzr so'rayman. Alloh uchun meni kechirsin. Boshqa tomondan Alloh hidoyat berib qo'yadi. Lobarni men Alloh uchun kechirganman. Alloh uchun kechirganman. I o'rtamizda bo'lgan narsani ommaga olib chiqish umuman noto'g'rida. Uchi o'rtada bo'lgan ish bo'ldi, qolib ketdi. Agar shu paytgacha misol uchun videolarimiz orqali, PR-larimiz orqali kimidir dilini og'ritgan bo'lsa, bizni kechiringlar Alloh uchun. Chin ko'ngildan uzr so'raymiz. I kelgusi hayotda hammaligiga omad tilaymiz. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Joningiz omon bo'lsin. Sababsiz bugun kulaman, ertasahar bilan turaman. Hayotim zo'r, hammasi zo'r, chunki men omadli bo'laman. Mayin shamol meni uyg'otadi, quyosh esa xonamni yoritadi. Dunyo qutqarishga kurashaman. Onam duosi